Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Xiva elektr uyum bozoridagi Kadr magazinini ko'rsatib o'taman sizlarga. Kadr magaziniga kelishingiz uchun banda toza yo'l beklaydi bu avval. Xabarlaringiz bo'lsa, ishi bekli yo'l, ajoyib chiroyli yo'l bo'lib, bino ishga tushgan. Bu yerdagi Shashlikchi tarafdan, elektroset tarafdan keluvchilar uchun o'sha Shashlikchidan o'tib kelsangiz, ina birinchi darvoza buyum bozori bo'ladi. Bu ana gün chiqar tarafa qaragan darvozasini birinchisi, Aryan tarafında yana bir darvozasi bor buni. Bundan keluvchilar uchun orientir Xumonur to'yxonasini aytsam to'g'ri keladi. Yana ina Bobur mebel, shundan o'tib kelsangiz, shu yerdagi darvozadan kirsangiz ham bo'ladi, bu darvozadan kirib kelsangiz ham bo'ladi. Xullas, shu yerda Kadr magazini, azizlar, bu yerda hoji onalar, hoji otalar uchun, hammamiz uchun, musulmonman degan xalqimiz uchun shu yerda kerakli narsalarimiz bor. Assalomu alaykum. Ina, joy namozlarni har xillari bor ekan. Joy namozlar nechadan boshlanadi dedingiz? 9000 so'mdan 350 ming so'mgacha bo'lgan joy namozlar bor, azizlar. Ina islomiy kitoblar, Qur'on kitoblar, ajoyib kitoblar ham shu yerda Kadr magazinida, azizlar. Kitoblarni har xilisidan bor. Ina. Yana bu yerda islomiy sovg'alar bor, azizlar, набор lar ina 95 ming so'mdan boshlanadi. 450 ming so'mgacha bo'lgan va подарочный islomiy подарка larni taxlab beradilar, azizlar. O'zingizni yog'dayingizga qarab bemalol buyurtma etib olsangizlar bo'ladi. Ina подарочный Alloh nomi yozilgan doshlar deymizmi? Hamma narsadan bor. Ina ko'zgular, chiroqlar. Ina shu yerda hamma narsalar bor. Chiroqlarni dim o'zgacha xos, o'zgacha chiroqlardan ham bor ina. Ina oxirgi modeldagi, modadagi narsalar ina. Ina chiroqlar ajoyib, светильник lar. Bir-biriga o'xshamaydigan narsalar, betakror narsalar. Shu yerda Kadr magazinida. Ayollarimiz uchun ro'mollar ham har xilisidan bor ina, azizlar. Hoji onalarimiz uchun go'naklar 150 ming so'mdan boshlanadi. 290 ming, 95 ming so'mgacha bo'lgan go'naklar shu yerda, azizlar. Hoji bobolarimiz uchun ham ustki liboslar bor ina, двойка bular. Bular ham shu 150 ming so'mdan boshlanadi. 450 ming so'mgacha bo'lgan hoji otalarimizni, hoji bobolarimizni kiyimlarini xarid etsangizlar bo'ladi. Bu yerda undan ham tashqari bosh kiyimlari ham ayollar uchun ham, erkaklar uchun ham hamma kiyimlari topiladi shu yerda.